Aziz yurttaşlar, bana bugün 20 dekabr. Davlatımız tamamından koyulgan avtobuslarımız kırıp geldi. Bana avtobuslarımızın numarı 393. Nasıl olsa bugün yolga çıkıp getirdi. İkinci reis bana içinde turgan avtobusumuz çıkıp getirdi. Bana avtobusumuzda içki halatı her doyumda gidip 51 uğrunduğu var. Zaratkaları hamması işlaydı. O zaman avtobus üçgen için uçurup koyulgan. Bana avtobusumuzda olday tam onu. Şu gece gündüz avtobusda çiftasının pulu 8000 rubl böldü. Kimde kim eğer bilet kerak bo'lsa, ekranga rakamlarımızı koyamız. Telefon kılavrasında bana ismim Jahongir. Bizim bemalol WhatsApp orkalı görüp yaklaşıp bilet bronxalarız bo'ladi. Uzoq yaqindan keladigan Peterburg, Belgrad, Vladimirsk oblast. Shu tomondan keladigan akukalar. Penza, Koloma, Rezan, Orenburg, Samaradan telefon qiladigan akukalar. WhatsApp orqali pasport talab berasizlar, telefonlar. Lokasiya tanlab berasizlar, voditel yo'ldan olib ketadi. Mana aziz vatandoshlar, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobus. Bugungi chislo 20-dekabr. Bu birinchi avtobusimiz. Hozir 6 ta avtobus kelgan, hammasini ko'rsatib qo'yamiz. Mana bu ikkinchi avtobusimiz. Mana bunisi mana 3-chi avtobusimiz. Mana bu 4-chi avtobus. Aziz vatandoshlar, 20-dekabrga mana avtobusimiz vokzalimizga kirib keldi. Mana Novoyasinskiy avtovokzal. Mana 7-dagi reysimiz mana shu. Mana bitta reysimiz bor 8:30 da. 1 soatdan keyin avtobusimiz yetib keladi. Kimga bilet kerak bo'lsa, ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar, ismim Jahongir ko'rib WhatsApp orqali bemalol gaplashib bilet bronxalarız bo'ladi. Biletlarimizni narxi shu kecha kunda 8000. 28-dekabrgacha avtobuslarımız bor. Telefon qilib kelaverasizlar. 30 kilo, 35 kilo yük palojda bitti odamga. Dokumentlarız. Agar o'tib ketgan bo'lsa, yonlarizda 2000, 2500, 3000 gacha pul olib olinglar. Aziz vatandoshlar, mana 20-dekabrda avtobusimiz kirib keldi. Bu avtobuslarimiz 7'de qo'yilgan. Nasib bo'lsa, o'zi chiqib ketiladi. Mana metro, metrodan shunday chiqqan joyda agar yurib kelinsa, mana 200-250 metr yurib kelinadi avtovokzal. O da avtobuslarımızı içki halatını hem kursatıp koyalımız oluruz. Bana dağlat rakamı 981. Bana o da içki halatlarını kursatıp koyalımız. Selamun aleyküm. Şoförek yaşlı mısın? Bugün hizmetken nasıl buysa? Ha? Ha, kança itibar yapsalar? Ha? Üç sütke ha? Mana shu odamlar ko'p ishonmayapti. Qozog'iston qor ubi deb. Qozog'iston qor yo'yapti, unaqa yo'lni yopib qo'ygan darajada. Ha, 3 sutkaga borib qo'yiladi. Rahmat. Hozir qara, hozir. Prosta boshqacha bo'ladi. Avtobusni mana ichki holatda. Yaxshi, yaxshi o'tmadi ketdi. Mana ichki holatda. Prosta bilet sotildi. 51 ta sidinasi bor avtobuslarimizni. Mana avtobusni oldak tomoni ko'rinishi. İsmim Jahongir, telefon kılı orası da. Şu numarada WhatsApp, Telegram var. Uzağa yakından keladigan akukalar Sankt Peterburg, Belgrad, Vladimirsk oblast, Lipetski, bu tomondan Koloma, Rizan, Penza, Samara, Orenburgdan chiqadiganlar mana telefonga pasport talab berasizlar, lokatsiya talab berasizlar, yo'ldan olib ketiladi. Mana vatandoshlar, 20-dekabrga avtobusimiz qo'zg'aladi.
Mana avtobuslarımız mana hozir vokzalga borib kiradi. Mana vokzaldan ravona 7 da chiqib ketiladi. Mana avtobuslarimiz o'zbek nomerida Toshkent yozilgan. Toshkent. Toshkent. Vatandoshlar, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobusni 20-dekabrga kelib birinchi reys to'xtagan avtobusni nasib bo'lsa hozir bundan 1-1.5 soatdan keyin ikkinchi reys avtobusi chiqib ketadi. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, qo'ng'iroq qilaverasiz. Salomat bo'linglar, yaxshi yetib olinglar hammalaringiz. Hallo dadashmilar, ko'pchilar. Bor kunat mishodmi? Ha, ishona bor kunat mishodmi kompaniya bor. Bien la roi sa fet ama avtobus jo bajo mashini gagon fan de frebnes. Aziz vatandoshlar, mana avtobusimiz 20-dekabrga mana nasib bo'lsa yerga chiqibdi. Nasib bo'lsa 3 sutkaga yetib boradi, nasib bo'lsa. Ketdi, nasib bo'lsa. Yetib boradi, nasib xudo xolisi yetib boradi. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Nechta bo'ldi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.